Shahar yaxshi joydan, birinchi liniyadan biznes uchun yer qidirayotgan bo'lsangiz, shunaqa zo'r yerimiz sotuvga chiqyapti. Klinikani yonida, bitta devor qo'shni. Eng yaxshi tarafi, oldida kattagina joyi bor, bemalol стоянка sifatida foydalansanglar bo'ladi. Yana bitta yaxshi tarafini aytib o'taman: fasad размер i 38 metr. O'zingizni xohlaganingizdek планировка da chiroyli qilib, xohlasangiz uy, xohlasangiz нежилой biznesingizni qurib yuborsangiz bo'ladi. Yonida mana "продается" yozuv yozib qo'yilgan. Hozir mana telefon qildim, bir sotixga 93 mingdan so'rashyapti. Bizani sotuvga chiqayotgan yerimiz bir sotixga 70 mingdan so'ralyapti, yana kelishtirib beriladigan joyi bor. Yashnobod tumani, Shampanskiy ko'chada joylashgan, Mirzo Ulug'bek bilan qo'shni, hujjatlardan muammo yo'q. Umumiy yer maydoni 702 sotix. Bu videoni shaharni markazidan нежилой biznes qilish uchun yer qidirib yurgan yaqiningizga yuborib qo'ying. Egalarini raqami bilan uy joylarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.